Do'stim, shu ulug' kunlarda dilda bir niyat: hammaga yaxshilik qilgim keladi. Do'stlik sotilmaydi, sadoqat qimmat. Sen bilan iftorlik qilgim keladi. Sen azon aytsang-u, men duo qilsam, qalbimning holatin Alloh biladi. Bugundan qoldirmay, erta demasdan sen bilan iftorlik qilgim keladi. Ko'ngling ne istasa keltirib bajo, senga eng halolin bergim keladi. Shashlikmi, palovmi yo qazi, sho'rva, sen bilan iftorlik qilgim keladi. Aslida bir tishlam non bilan to'ymog'im tayin. Zamzamni kaftingdan ichgim keladi. Bir oylik imkonni qo'ldan bermayin, sen bilan iftorlik qilgim keladi. Sen bilan iftorlik qilgim keladi. Agar qalbingizda mana shunday yaxshi niyatni uyg'ota olgan bo'lsam, yoningizda mana shunday do'stingiz yonma-yon bo'lsa yoki ana shu do'stingizdan uzoqda bo'lsangiz, ushbu she'rni sekin yuborib qo'yasiz. Sog' bo'linglar, iftorliklarda ko'rishguncha.